Barcelona jamoasi Messiga ancha kam maosh beradi, ammo Barcelona Lionel Messini ortga qaytarish niyatida. Mundo Deportivo nashri bergan xabarga ko'ra, Kataloniya klubi ushbu transferga ehtiyotkorlik bilan yondoshmoqchi va ortiqcha harakatlarni amalga oshirish niyatida emas. Hammasi argentinalik futbolchining PSG bilan shartnomasini uzaytirish yoki uzaytirmasligiga bog'liq. Ko'kanoranglilar moliyaviy tomondan boshqa jamoalar bilan bahslasha olmasligini tushunib turibdi. Barcelona ayni vaqtda Lionni qaytarish rejasini tuzmoqda. Klub unga kam maosh taklif qilyapti. Ammo bitimda Lionning qaytishdan keladigan daromadning ma'lum foizi futbolchi hisobiga o'tkazilishi mumkinligi aytilmoqda. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedan yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Sen Rossiya bilanmisan o'zi? Kutilmaganda Rossiya sport vaziri Valeriy Karpinni keskin tanqid qildi. Javob ham uzoq kutilgani yo'q. Barchasi Valeriy Karpinning Eron bilan o'yindan avvalgi matbuot anjumanida bildirgan fikrdan so'ng boshlandi. Mutaxassisga natijalar yomon bo'lsa, terma jamoa bosh murabbiy o'zgarishi mumkinmi? Qabilidagi savol berildi. Karpin esa qisqa, ammo keskin fikr bilan javob qaytardi. Qo'ysangizcha, agar murabbiyni o'zgartirish nimanidir hal qilsa tushungan bo'lar edim. Bu lavozimda qolishga hech kim intilayotgani yo'q. Tehrondagi o'yin yakuniga yetgach, murabbiy xuddi shu fikrni davomini bildirgandek taassurot qoldirdi. Agar Iroq bilan o'yinda yengilsak, iste'fo beramanmi? Xo'sh, buni mana o'zgartiradi. Bizni ortga qaytaradimi? Yo'q. Meni rasobda bo'lganidek, terma jamoada ham murabbiylik kursusiga yopishib olmaganman. Menga terma bilan ishlash yoqadi, ammo ishdan olishsa bu fojia emas, bundan o'lib qolmayman. Bu so'zlar ommaviy axborot vositalari tomonidan butun mamlakat bo'yicha yozilgach, Rossiya sport vaziri Oleg Matitsin darrov reaksiya bildirdi. Rossiya terma jamoasining bosh murabbiyi bu mamlakatning yuzi sanaladi. Murabbiy taktika va strategiyadan tashqari shogirdlari uchun hayotda ham o'rnak bo'lishga odatlanishi lozim. Uning aytgan har bir so'zi futbolchilar bilan birgalikda millionlab ishqozlar uchun ham ta'sir etuvchi vosita sanaladi. Mamlakat bayrog'i uchun har bir o'yinda bor kuchini sportchilar maydonga tashlab chiqib ketishi kerak. Sport sohasida befarqlikni namoyish etish bosh ber ko'chaga kirib qolgandek gap. Shunday ekan, sen yaxshilab aniqlab ol, biz bilamizmi yoki yo'q, deb fikr bildirdi ayni damda Xitoyda xizmat safar bilan bo'lib turgan Oleg Matitsin. Avvalroq ham Karpin terma postini topshirishi mumkinligi haqida mishmishlar paydo bo'lgan, ammo yakunda mutaxassis 2024-yilga qadar mo'ljallangan kontraktga imzo chekkan edi. Voqealar rivojini esa kuzatishda davom etamiz. Pierre-Emerick Aubameyang yana La Ligaga qaytishi mumkin, ammo Barselonaga emas. Chelsea hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyang tez orada yana Ispaniya La Ligasiga qaytishi mumkin. Jurnalist Matteo Moretto'ning yozishicha, 33 yoshli gabonlik futbolchi Atletico Madridning transfer maqsadlari ro'yxatidan joy olgan. Mavsumlar oralig'ida madrasachilar yangi hujumchi sotib olish bo'yicha faol izlanishlar olib bormoqda. Ushbu variantlardan biri Aubameyang hisoblanadi. Uni transfer bozorida nisbatan arzonroq sotib olish mumkin. Aytish kerak, Atletico hozirda moliyaviy muammolarni boshdan kechirmoqda. Shu sababli Madrid klubi yirik transferlarni amalga oshira olmaydi. Eslatib o'tamiz, Aubameyang uchun La Liga begona emas. U avvalroq Barcelona tarkibida 6 oy davomida to'p surgan. O'shundan keyin Chelsea'ga ko'chib o'tgan edi. Gabonlik futbolchi hozirda aristokratlar ustozi Graham Potterning rejalarga kirmayapti. Tottenham prezidenti Conte iste'foga chiqargandan so'ng muxlislarga murojaat qildi. Tottenham klubi prezidenti hisoblanadigan Daniel Levy bosh murabbiy Antonio Conte ishdan bo'shatilgach, klub muxlislarga murojaat qildi. Bizni oldinda Angliya Premier Ligasining 10 o'yini kutib turibdi. Chempionlar Ligasi uchun esa kurash avjida. Hozir xato qilishga haqqimiz yo'q. Shuning biz birlashishimiz kerak. Klubdagi har bir shaxs oldinga qadam tashlash kerak. Mavsumning eng yuqori notada yakunlash uchun qo'limizdan nima kelsa hammasini qilamiz, dedi Levi. Ma'lumot o'rnida Shporlarning yangi bosh murabbiy yaqinda Bavariyadan iste'foga chiqarilgan Julian Nagelsmann bo'lishi kutilmoqda. Mavsum oxirigacha esa jamoani Christian Stellini boshqarib turadi. Roma'dan ketmasam bo'lmaydi. Roma'ning angliyalik hujumchisi Temi Abraham mavsum yakunlanishi bilan Rimni tark etishni istayapti. Bu haqda
Sky in Italia nashri xabar berdi. Chelsea da tarbiyalangan 25 yoshli futbolchi o'z yurtiga qaytishni rejalashtirgan. Londonliklar ham ayni paytda hujumchini qaytarish masalasida bosh qotirmoqda. Bundan tashqari Abraham Manchester United nishonida turibdi. Zaxira variant sifatida Aston Villa ham tilga olinmoqda. Roma Demin 2021-yilning yozida transfer qilgan. Abraham debyut mavsumida to'pirarlik mahoratini namoyish qilgandi, biroq joriy mavsumda u o'zini ko'rsata olmayapti. Roma uni sotib yuborishga tayyor hozircha.